Assalomu alaykum. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Og'abek Minecraft. Bugungi videomizda выживание qilamiz. Salomlashib qo'y, Zero Craft. Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan men Zero Craft kanali do'stlar. Bugungi videomizda mana Og'abek Minecraft aytyaptiki, biz survival qilamiz va biz jungliya orollaridan chiqdik. Bu yerda nima ko'p bo'ladi? Tarvuz. Qornimiz to'q bo'ladi. Da. To'qchilikda yashaymiz. Короче, tez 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 tez. Bu yoqqa kel qo'y. Deganda qurib olish kerak bu qo'ylarni. Obunachilar, mana Zero Craftni kanalini ссылка sini o'zimni kommentariyamda qoldiraman. Kirib bunga ham a'zo- Поддержка qilib, obuna bo'lib, короче, meni ham qo'llab-quvvatlab tursanglar, menda juda ham ko'p kontentlar va ukam va menda juda ham ko'p kontentlarni ko'rishinglar mumkin. Juda qiziqarli va Kulgili. Maza qilib kulasizlar. Ichiga shu kanalga kirsanglar, bitta sizlarga foydali video chiqarib qo'yibdi, uni ko'rsanglar, o zo'r ekan deysizlar. Kirib Ana, qo'yinglar. Premyer rasmda mushukni sevadiganlar uchun mushuk qo'yib qo'yibman. Voy, verstaga solyapman. Verstakka ko'zing oldinda sandiqdan qo'yib qo'yibman-ku. Shu verstakdan yana Hozir bir stak qilib toshib olamanda, undan keyin uy bilan nimalar qilib ketamiz. Hozir Давай. Bo'tga qurib. Do'stlar, mana biz ko'proq narsa yiqib da o'zbekcha Yig'ib. gapiramiz, yig'ib oldik. Yo, xo'p, endi biz daraxtlarni ham yig'ib olamiz. Menda 61 Mana ta tosh ularni bor. ol. 61 ta tosh bor. Sandachi? Nechta tosh bor? 56 ta. A, bo'ladi, uy qurishimizga yetadi. Mana buni bo'lmasdan, nima mayda qilmasdan 64 ta yiqqin. Maqsad Sal telefonni ovozini maqsad mushuk sal telefonni ovozini pasaytirgin, mana o'yinni ovozini sal pasaytirgin. Nima gapimizni Maqsad eshitmay mushuk qoladi. Topish. Mana mushuk topdik. Endi bizlar bu videomiz Mushuk? tugadi. Desam olinadi. Desam Hazil. aldadim. Hazil, hazil. Hazil, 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 hazil. Jumlani daraxtidan quramizmi o'zingizlar? Mana bu ekinlarni ham olib olgin, bitta bir ekin bor ekan. Mana oddiy daraxtlardan ham olib ol. Ol. Ham daraxt chovib olamiz. O'rtoqlar, meni kanalimda siz uchun judayam kulgili va qiziqarli videolar bo'ladi. Ukamni kanalida bo'lsa qanaqangi videolar bo'ladi? Boy va Bu kambag'alning ikkinchi qismi bo'ladi. Boy kambag'alni ikkinchi qismi bo'ladi. Boy aka kim bo'lishini har doimgidek bilasizlar. Og'zim bilan tanib bo'lgan bo'lsanglar ham kerak o'zi. Ну, boy aka вообще boylik qilib, kibr qilib, orollarni ichib olib yotadi-yu. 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 Obunachilarimiz, mana shu videomiz 10 ta layk yig'sa, boy va kambag'alning ikkinchi qismi. Let's Yo, go. yo, sen judayam pastga urib yubording. Buni ichidan men hali o'zimni kanalimga videolar chiqarishim kerak. Ну, чтобы qaranglar, keyingi videoda boy va kambag'alda siz kutgan va siz qiziqqan, endi noldan boshlagan odam, ya'ni youtuberni olib kelamiz. Noldan boshlagan, siz hali uni bilmaysiz. Uni obunasi juda ham kam, lekin u bizni taniydi va meni obunachim, ya'ni ukam va meni obunachim. Keyingi boy va kambag'alda o'shani olib kelamiz. Va o'sha yerda orovlar bo'ladi. Ну, bu videoni endi ko'rishga juda ham qiziqqan bo'lsanglar, videoga like bosib, 30 ta like qilasizlar. 30 ta. Bo'lmasa uni chaqirmayman. Bo'lmasa chaqirmayman. Obunachilar, mani bitta joyda ko'rib qoldinglar, reklama qilib beraman. Ko'rib qolsanglar. Bo'ldi, daraxt chopdimmi? Nima qilamiz? 20 ta men chopdim oddiy daraxtdan. Mana junglani daraxtidan ko'proq chop. O'zbekcha gapiramiz. Omonxonning gapini o'g'irladim-u Omonni. U 37 ta. 37 ta chopdingmi junglani daraxtidan? Yo'q, oddiy o'zlarimizniki. Men 20 ta chopdim. Mana bu junglanikidan ham 20 ta chopsam, junglanikidan mayli chopolmay qoldim. Ketdik, suramiz bu yerdan. Seniki va manikidan ko'proq bo'ladi. Mayli, bizlar tekis joy topamiz degancha video stop. Obunachilar, hozir Obunachilar, bizlarni ishladi deb o'ylamanglar. Men o'zim ham hayron qoldim, чтобы qaranglar, xristian. Olloh ko'rib turibdi, Olloh ko'rib turibdi. Hozir biza pauza qilmaganimizda bu videoni chiqarsa bo'lmaydi. Ya'ni 15 minut yo 16 minut yo 17 minutdan keyin chiqarsa bo'lmay qoladi. O'shaning uchun biza nima qildik? Ketdik tezroq. Mana tovuqni o'ldir. Mana obunachilar, bizlar hozir uy quryapmiz. Tekis o'zlarimiz tekis joy topolmadik, lekin Mana кирка tekislab bilan chiqdik. Biz var. Mana shu, mana bitta blokni. Кирка m yo'qdi. Qo'y. Voy, блин. Ay. Qani, qatini? Ana bitta blokka biz bor. Qaysi? Mana bu blok, mana bu, mana bu. Sen turganmi? De. Ikkita oynali qilyapman-da buni orqasini, tushuning. Hozir buni bu yog'ini, voy, Jinursin la'nati. 2, 3, 4. Jinursin la'nati, xato qilib qo'ydim. Pasi Hamma ham xato qiladi. Tosh bo'ladimi? Da, Bo'ldi. Ey. To'xtab turgin. Obunachilar, mana hozir bizlar man polni qilib Ha, chiqaman. ana bu, ey, ana bu joyini nima biz bor? Mana u eshikmi? Mana u ikkita blok qolib qo'yganing? Nima? Mana yer. Eshikmi? Eshik bo'lsa mana Eshik. Ikki ikkidan. Nima, ikkalamiz sig'may qolsak, короче, semirib ketsak, boylikdan semirib ketsak, eshikdan sig'may Hali boy qolsak. bo'lib qolmadik-ku bizlar. Yo'q, mana qaraganda endi komponga o'tib. Aytgancha obunachilar, bizlar hozir masalan shu videomiz rostdan ham 30 ta layk yig'ib ketsa, boyni xotini ham bo'ladi. Voy. O'ynashi, o'ynashi, o'ynashi. No, O'ynashi. Unga hali uylanadi, to'y po'ylar qiladi, короче. To'ylarda kam. Bo'ldi, aytma, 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 aytma. Bo'ldi, bo'ldi. Qolgani bo'ldi. qiziq. Qiziq qolishi kerak-ku, axir aytma. 1-2 haftalarga 30 ta layk yig'ilib qolsa, bizlar короче chiqarib tashlaymizda. O'sha videoni siz uchun olib chiqib beramiz va siz videoga like bosib, kanalga obuna qiling. Agar 30 ta layk yig'masa, shu videoni olib qo'yaman, lekin chiqarmayman. Da montaj qilib tashlayman man. Montaj, montaj, montajyor kim? Zero Craft. Obunachilar, mana obunachilar, hozir man ikki stack chopib keldim. Menga ber. Menga ber. Uzr o'rtoqlar, shevada gapiryapman. Shevani. Olmaysanmi? Xir. Olmana uni. Ber. Ikkinchisini ham ber. Ha, mayli, o'zing quraver unda. O'zim quraman. Ana u yerda bizada endi shakar problema qilmasanglar ham bo'laveradi shakarni. Sohil. Nima, mana buni buzib qo'ymagin, ey. Man unga hech bilan termagin, tushundingmi? Man ochiq tursin shunaqa qilib. Manzara ko'rishni xohlayman man. İyi, ochiq tursa zombilar o'zlari. Ey, oyna qo'yamiz, oyna. Tushundingmi? Yeah, okey. Ye, братишка. Mana o'rga hozir mana sandiq Блин. qo'yib turib, Hop. Sen ichiga mana uyni ichiga mebellarni qo'ygin. Nima, верстак sandiqlarni qo'y. Narsalar kerakmi senga? Qanaqa? Mana sandiqlarli bu narsa bor. O. Hozir ko'ramiz. Ikkita, No, uylarim uchta. hozir bir qo'yaylik uyni. Hop. Good. Bo'ldi, bizlar mana qilichda yana ikkita. Qilich nimaga kerak? Топор bor-u. Ha, mayli, qilichni ham qursang qurib qo'ya qol. Senga kerakmi? Да. Да. Qilichmi? Sanduqga solib qo'yaver. Hozir inventarni qo'yyapti. Nima qo'yishni bilmayapman. Solib qo'ydim. Ha. Ovqatimiz bor. Endi nimadan problema bor? Ya, nimadan problema deymi? Hamma yoqni tosh bosib ketib bor-ku. Asabim o'ynab ketyapti. Tosh bosib ketgan. Ana sandiqda anavi bor edi-ku. Ha, mana bu. Neydi? Daraxt. Ha, to'xta, uni olmay qo'yaver. Menda shuncha qum bor. Qum olayotganmi? Shakar ekyapman. Ha, ek, ek. Молодец. Ha, Butun joyga ekib chiq shakarni. U butun joyga sig'adiguncha o'smabdi-da hali. Nima olib kelay yana foyda. Nima, tarvuzlarni olib keling. Tarvuz turibdi. Obunachilar, mana bizlar ko'mir qidirib yurganimizda bizlarga temir chiqdi. O, Hozir obunachilar, mani kallamga bir narsa keldi, mana ularni urug'iga a tarvuzni urug'ini nima qilsam bo'lar? Shuni Yesam ekamiz hozir. Shuni aytyapman. Ikkita ana Do'stlar, nimaga mani kam gapiryapti desangiz, men uyni modelini qurishda ovoraman, o'shaning uchun mani xalaqit bermanglar. Lekin xalaqit bermasliklaringni xohlash. Ular gapirmay o'tiribdi-ku, sen faqat gapiryapsan. Mana. Bunday Xalaqit gapirma. berishni xohlamasangiz menga nima qilishingizni aytaman. Obuna bo'linglar. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'linglar. Obuna bo'linglar. Obuna bo'linglar. Xo'p. Hozir bizlar yer olib olamiz. Qaraylik taktika desam, bu taktika taktikamiz mana men uyda. Okay. So good. Oh, sorry. Oh my god. Ya, uzr do'stlar, nima tilim ketib qoldi ingliz tiliga. Uzr do'stlar. Meni kechirasizlar, o'zbek tilida gapirmaganligim uchun meni kechiringlar. I'm Kechiring buni. Voy! Yana inglizcha gapirib yubordim bor-ku. Bo'ldi, mayli. O'shaning uchun men kam gapman. Bo'lmasa nima gapirib qo'yaveraman. Inglizcha gapirma, uyga kirmaysan. Uyni buzib tashlayman uni. Man quryapman-u. Qatli turasan. Sir. Pishloqda turaman, pishloqda. Afrikada turasanmi? Qaro. Da, Afrikada turaman. Yaqinda qorayaman sarg'ayishni o'rniga. Sarg'ayib bo'lgansanmi? Ha, shu qorayaman-da. Bular O'zbekistonda hech kim qaramagan, qoraymagan. Lekin men Oqaradi qoraman. dedi. Oqaradi dedi. Lekin men qoraman, o'shani bilib qo'y. Sen нормальный rangsan-ku. O'rtoqlar, tezda 30. Obunachilar, hozir bizlar skeletlar oviga chiqamiz. Qani unda ketdik. Obunachilar, mana bizlar uyimizni bitirib oldik. Mana ikkinchi etaj keyingi videoga qilarmiz. Neden sizlar 30 like qilib cho'zilib ketaveradi boy kambag'alning cho'ziladi, cho'ziladi. Qachon 30 like bo'lsa shunday bo'ladi. 29 ta like ham bo'lmaydi. 30 like. 30 likedan keyin mana shuncha suv ichaman. Uyga baho beringlar. 0 dan 10 gacha uyga baho beringlar. Buni mana Zero Craft qurdi. Mana hozir ko'rkazib chiqamiz. Hali buni ikkinchi etajini ham qurardim, hozir video tugayapti. Shuning uchun ikkinchi etajini qurishni boshlayapman. Kel, hammanglar xayr do'stlar, sizlar bilan men Og'abek Minecraft bo'ldi. Hammaga xayr, kamerani hammaga xayr bo'lsa, sizlar bilan men Zero Craft bo'ldi. Hammaga xayr. Men kommentariy